Har insonning boshida shodligu g'am bo'ladi. Allohim barchamizga turfa sinov beradi. Kambag'allik, betoblik yo qalbga botar tikan, eng og'iri chamamda farzand dog'i bo'larkan. Kimdir farzand yo'qotsa, hamdardlik bildirardim. Bu achchiq iztirob ta'min qayerdan ham bilardim. Eng oson ish ekan asli birovga dalda berish, lek og'riqli bo'larkan bu tuyg'uni his qilish. Bugun qalb tug'yonlarim siz bilan bo'lishaman va ko'plab onalarga shu so'zlarim aytaman. Asrang farzandingizni tirik bo'lgan chog'ida. Ko'milib, cho'milib yashashsin mehringiz bulog'idan. Zero har ne'mat kabi farzand ham omonatdir. Solih farzand o'stirishning mukofoti jannatdir. Bolam, seni 9 oy bag'rimda saqlagandim. Dunyoga kelishingni intiq bo'lib kutgandim. Oilamiz sevingandi, qiz nabirani ko'rib duolar qilishgandi. Soliha qiz bo'lsin deb. Har bir tug'ilgan kishi o'limdir so'nggi ishi. Mashaqqatli bo'ldilik bunga bardosh berishim. Farishtadek qiz eding, beozorim guloyim, oson tuqqandim seni, yo'lim ochib Xudoyim. Demakki Robbim seni jannat uchun yaratgan. Bizni tanib olsin deya bu dunyoga jo'natgan. Oz bo'lsa-da sen bilan baxtli o'tdi kunlarim, shirin tushga o'xshardi senla o'tgan damlarim. Otalar qizlariga bo'lak mehr berishar. Oru nomusim deya ehtiyot ham qilishar. Otang juda sevingandi, qiz farzandlik bo'ldim deb, muslima qiz bo'lgin derdi Oyisha onamizdek. Qismat ekan, na iloj, taqdirga jim ko'namiz. Oyisha qizim, sen uchun tunu kun duodamiz. Injiq, qaysar bo'lishar chaqaloqlar aslida, sen bulardan mustasno halim bo'lganding juda. Onam bezovta bo'lmasin deb tunda hech yig'lamasding. Ammo bomdod paytida turmaslikka qo'ymasding. Ibrat bo'lolding menga, oz yashagan bo'lsang ham, endi Qur'on tilovatlar bo'lar dardimga malham. Alla nimalar derding, go'yoki o'z tilingda, nima deyayotganingni tushunolsam qaniydi. Inshaalloh rayyonda hali ko'p gaplashamiz. Farishtalar qurshovida birga suhbat quramiz. Hech yodimdan ketmaydi seni yo'qotgan kunim. Tanam muzlab qolgandi, aylanmay qoldi tilim. Ich etim yeb bitirdim, aybdor qilib o'zni, sog'inmaslikning iloji yo'q senday gul yuzli qizni. Xayolimdan ketmaydi so'nggi bor boqishlaring, ko'zlarimga tik boqib miyig'da kulishlaring. Yaxshiyam iymonim bor sinov berguvchi Alloh, taqdirga qarshi chiqish shudir eng katta gunoh. Roziman Alloh bergan barcha sinovlariga, peshonamga bitilgan taqdir bitiklariga. Alhamdulillah ya Robbim, o'zing mehribon zotsan. Oyishamni jannatga qo'riqchi qiz qilgansan. Endi bor kuchim bilan jannatga intilaman. Firdavsning eshigida hur qizimni kutaman. Sabr yo'lini tutdim, Robbimdan umidim bor. Ming shukrkim baxtimga Alloh bergan o'g'lim bor. Nasib etsa inshaalloh yana farzand ko'raman. Ularga sen haqingda o'zim so'zlab beraman. Har zamonda bo'lsa ham tushlarimga kirib tur. Seni o'ylagan chog'im qalbim topadi huzur. Yotgan joylaring nurdan, makoning jannat bo'lsin. Oyisha qizim, mahsharda ko'rishish nasib etsin.